Qo'limizni mana shu joyga qo'yamiz. Af. Bugun sizlar bilan arab tili harflarini hams va jahr sifati haqida gaplashamiz. Qo'limizni mana shu joyga qo'yamiz. Af deb turib aytamiz. Yoki xuddi shunaqa as deb turib aytamiz. Xo'p, qo'lda titrashlik bo'ldimi? Bo'lmadi-ya. Xo'p, endi as desakchi. Endi bu zay harfida qo'lda titrashlik bo'ldi. Ya'niki xuddi mana shu jihatidan arab tili harflari, ya'ni mana bu tomog'dagi tovush paychalari a'zoyimizda titrashligi va titramasligi jihatidan ikki qismga jahr va hams sifatlariga bo'linadi. Xo'p, endi jahr sifatida mana shu tovush paychalari titraydi va hams sifatida titramaydi. Agarda kimdaki o'sha bu harflarda tovush paychalari titrab qoladigan bo'lsa, mana shu harflarni xato talaffuz qilayotgan bo'ladi. Ushbu turdagi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamizga obuna bo'ling va arab tilini o'rganayotgan do'stingizga yuborib qo'yishlikni unutmang.